Qochdi mana, olib sotarlar shunaqa bo'ladi. Mayli. Ha, menga qarang. Hamma ayb mana shu bolada mana. Ber degin beradi. Tepasida. 30 dan sal siylab bering, ol. O'zlari olib berganlar. 30 millionga olib bersin, 30 millionga ol. Yozgan cho'pon kelsinlar, yozsinga, o'shanda yaxshi bo'ladi. Sarson cho'pon kelsa ham yaxshi bo'ladi. Ha, nima deydi boshqa? 10-15 ga ko'z ochib yumguncha. Bo'ldi, voy, 25 kun. Pulini ol. 30 million bo'ldi. Nechi pulga? 28 million. Sen ham oyog'idan sudraysan, olib sotarmisan? Qochdi mana, olib sotarlar shunaqa bo'ladi. 100 so'm shu aytganingiz boya labs qilganingiz ketdi mana. Haykal qilyapti. Xohlasangiz 28 million. Pul oling, xohlasangiz boya aytganingizni beraman mana. Nima poniga bartami? Ana 400 dollar beryapti poniyni ustiga. Xohlasangiz bo'lganda bor, man nomdan ko'tarib o'tdi, aqlli judayam. Lekin oqshapkaliklar juda aqlli bo'ladi. 29 million ber, jo'racha, anaqa qilma, bering, siylab bering. Ming ishlatdingizmi? Ishlagan bilan qoyil ishlamadi. Yo'q, turibdi. Mayli, ko'raylik, savdanglar. Turaveramiz. Nechi pulga beradi? 30 aka bitta degan. 29 bo'ldi. Egasi kim, sizmi? Farqi yo'q. Ot bitta, egasi uchta. Ikkalovinglar tanishmisizlar? Mahalla-ku. Jo'ra, olma shu otni. Sen olmasang bor, boshqa odamlar oladiganlar ko'p ekan. Qattimroq turaver, oluvchi ko'p ekan. Turaver, man ham turaveraman. Kechgacha turaman, man olaman. O'tib berasiz, qancha o'tib berasiz xayriga? Qancha o'tib tashladimi mana? Eshit, 500 ming siylab beradi sana, bo'ladimi? 29 million. 500 ming siylab beradi. Bo'pti, mana shesta kam etgan bo'ldi, 500 ming kam bo'ldi. Muborak. 29,5 million bo'ladi.